Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Goldman News kanali. Men hozir sizlarga Bitwinnings mining botidan pul ishlashni ko'rsataman. Bu botda biz Bitcoin ishlaymiz. Aziz do'stlar, oldini aytib qo'yaman, videoda xatochiliklar bo'lsa, ya'ni xato gapirib qo'ysam, oldindan uzr so'rab qolaman. Demak, biz boshladik. Botning ssilkasi har doim video ostida qoladi, ya'ni opisanida qoladi. Bemalol kirib pul ishlashingiz mumkin. Botga birinchi bor kirganingizda pastda start tugmasi bo'ladi. O'sha start tugmasini bosasiz. Bosganingizdan so'ng sizning birinchi qiladigan ishingiz bonus. Bonus tugmasini bosasiz. Bizda hozir bonus bermaydi, chunki biz 1 soatcha oldin bonus olgandik. Bu bonusni har 24 soatda olsa bo'ladi. Siz bonus 1000 satosh, 2000 satoshgacha beradi. Bu 1000 satosh 2.5 rublga teng. Endi biz pul ishlash haqida gapiramiz. Pul ishlash bu yerda faqat referalni, ya'ni bu bo'da odam qo'shganingiz uchun pul olasiz. Referal tugmasini bosamiz. Bu yerda deyaptiki, siz do'stingizni chaqirganingiz uchun har bitta do'st uchun 5000 satosh olasiz. 5000 satosh bu hozirgi rubl kursida hisoblasak 1 rubl 2 kopeyka bo'lyapti. Bu kichik pul emas, ya'ni so'mda 150 so'm. 10 ta do'st chaqirsangiz 15000 so'm naqd ko'lingizga keladi. Endi mana get referral link tugmasini bosasiz. Mana sizning linkingiz, ya'ni referral odam chaqiradigan silkangiz. Shuni olib, kopiy qilib, guruhga do'stlaringiz hammaga tarqatasiz. Har bitta odam kirgani uchun 5000 satosh beradi. Bu 5000 satosh aytganimdek 1 rubl 20 kopeyka. Xo'sh, endi menyuga kiramiz. Bu yerdan pul chiqarishni o'rgatamiz. Endi pul chiqarish uchun withdraw tugmasini bosasiz. Withdraw tugmasini bosganingizdan so'ng payment order degan knopkani bosasiz. Bu yerda minimalka pul chiqarish 50000 satosh deyapti. 50000 satosh. Sizga 50000 satosh bo'lganidan so'ng hozir o'rgataman. Birinchi 50000 satosh bo'ldiki accountga kirib Changi Bitcoin Wallet tugmasini bosib, mana shu Changi Wallet Bitcoin tugmasini bosasiz va o'zingizning Bitcoin kashelogingizni saqlayin qilasiz. Men hozir o'zimning Bitcoin kashelogimni kirgizaman, mana kirgizdim. Mana bizning uje Bitcoin kashelogimiz saqlayin qilindi. Endi menyuga qaytamiz. Menyuga qaytib, yana withdraw so'zini bosamiz. Hozir bizda 70000 satosh bor. Minimalka pul chiqarish, eng kam pul chiqarish 50000 satosh. Biz hozir 70000 satosh chiqaramiz. Biz uzr, bu bo'da aytgancha har 24 soatda bir marta pul chiqarish mumkin. Biz kecha pul chiqargandik, kecha 22:00 da pul chiqargandik va bot 100% so'lagan edi. Yana bugun 22:00 da yoki 23:00 da yana pul chiqaramiz. Xo'sh aziz do'stlar, endi Bitcoin saqlanib qolishni, pul chiqarishni, odam taklif qilishni o'rgandingiz. Endi shop. Ana shopga kirib, bu ham juda ham zarur narsa bu. O'rganib oling. Shopga kirib, Machines List tugmasini bosasiz. Bu yerdan atigi bitta bo'lsa ham anti-miner sotib olishingiz mumkin kerak. Bu shart. Mana shu birinchi turgan anti-minerdan sotib olasiz. Bu anti-minerni mana shu birinchi turgani sotib olasiz. Bu atigi 10000 satosh turadi. Agar buni sotib olmasangiz, pul chiqara olmaysiz. Shuning uchun shuni sotib olishni tavsiya qilaman. Shuni sotib oling albatta. Shuni sotib olmasangiz pulni chiqara olmaysiz. Albatta sotib oling. Bundan bizda 2ta bor. Bu ham ozgina bo'lsa ham Bitcoin mining qiladi, ya'ni o'zidan pul chiqaradi. Xo'sh, menyuga qaytamiz. Hozir pul chiqarganlarni ko'ramiz. Mana kanali. Hozir 1638 hozir bir 7 minut oldin o'sha odamlarga pul to'lagan. Mana ko'rishingiz mumkin, bot 100% to'layapti. Juda ham ajoyib bot bu. Buni yana aytadigan gapim bor edi. Bu botlarning ishlash kuni 1 hafta, 2 hafta shunaqa. Biz shu 1 hafta, 2 hafta ichida bunaqa botlardan yaxshigina daromad olishimiz kerak.
Unaqa botlar ko'p yashamaydi. Delete account qo'yadi yoki pul to'lamay qo'yadi. Shuning uchun bunaqa botlardan kuniga 2-3 ta chiqyapti. Hammasi mana ko'rishingiz mumkin, Islam Bitcoin pul bor. Mana yana bittasi bor. Mana hammasidan pul chiqadiganmiz. Aziz do'stlar, yana bir gapim bor edi. Mana shu Telegramdagi Gold Money Us kanaliga a'zo bo'lib qolsangiz, shu yerda ham ajoyib Bitcoin botlar, oddiy botlar, pul ishlash botlar, saytlar ko'p narsani birinchi bo'lib Telegramdagi kanalimizga tashlaymiz. Telegramdagi kanalimizga ham obuna bo'lib qo'ying. Aziz do'stlar, sizlar bilan Gold Money Us kanali bo'ldi. Video ham bo'lsa albatta like bosing, yoqmagan bo'lsa dislike bosa bering. Agar birorta xatochilik, kamchiliklar bo'lsa, xato gapirgan bo'lsam, oldindan uzr so'rab qolamiz. Albatta, savolingiz, video haqida savolingiz bo'lsa, bot haqida savolingiz bo'lsa, birorta yana o'zingizning savolingiz bo'lsa, kommentariyada albatta yozib qoldiring, biz sizga albatta javob yozamiz. Xayr, aziz do'stlar, sizlar bilan Gold Money News kanali, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Hammasi hali oldinda.